Assalomu alaykum. Men Boboyev Nurbek, IDP akademiyasida mentor bo'lib faoliyat yuritaman. Barcha sohada bo'lgani kabi, siz istalgan bir kasb egasi bo'lishingizdan qat'iy nazar, sizdan ushbu kasbga oid maxsus bilim va ko'nikmalar talab etiladi. Bu buxgalter uchun matematika va iqtisodiyotga oid bo'lgan bilimlar asosiy fundamental bilim hisoblanadi. Hattoki siz sportchi bo'lsangiz ham, sizdan qaysi sport turini tanlashingizdan qat'iy nazar maxsus jismoniy tayyorgarlik talab qilinadi. Xuddi shunday, dasturlash sohasida barcha dasturchilar bilishi zarur bo'lgan fundamental bilimlar mavjud. Bularni biz ikki qismga ajratamiz: algoritmlash asoslari va dasturlash asoslari. Bizda Foundation kursimizda aynan mana shu fundamental bilimlar, ya'ni algoritmlash asoslari va dasturlash asoslari bilan bir qatorda dasturlashning yo'nalishlari haqidagi bilimlar ham o'rgatiladi. Ushbu sohaga yangi kirib kelganlar, yaqinda qiziqishni boshlaganlar uchun aynan bu sohada qanday yo'nalishlar borligi, ular nimalardan tashkil topganini bilmaganligi sababli biror soha, ya'ni yo'nalish bo'yicha tanlov qilishga juda ham qiynalishadi. Shuning uchun barcha yo'nalishlar haqida o'sha yo'nalishlarning mutaxassislari tomonidan kerakli to'liq ma'lumotlar berib boriladi. Talabalarimizda barcha yo'nalishlar haqida kerakli tasavvurlar paydo bo'ladi va ular shunga asoslanib o'zlari uchun qiziqarli, manfaatli bo'lgan yo'nalishlarning birortasini tanlashi va mutaxassislik kurslarimizda o'qishni davom ettirishi mumkin. Foundation kursimiz 3 ta moduldan iborat. Har bir modul kamida 10 ta darsdan tashkil topgan. Agar siz ushbu sohaga juda ham qiziqsangiz, ishtiyoq bilan unga kirishsangiz, sabr bilan mehnat qilaman desangiz, bu soha aynan siz uchun. Dasturlashni biz bilan o'rganing.